Bolalar muqaddas kitobi tasvirlab beradi. Jannat Xudoning go'zal uyi. Hikoya Edward Hughes tomonidan yozilgan. Malika Dilnur tomonidan o'qilgan. Ma'lumot uchun www.bibliforchildren.org. Iso Masih yerda yashaganida u o'z shogirdlariga jannat haqida gapirar edi. U jannatni otamning uyi deb atar edi va otasining uyida ko'p ajoyib uy va hovlilar borligini aytdi. Jannat yerdagi uylarga qaraganda eng katta va eng chiroyli joy. Iso, men sizlarga joy tayyorlash uchun borayapman va men u yerga borib, joy tayyorlab, keyin sizlarni o'zim bilan u yerga olib ketaman, dedi. Iso tirilganidan keyin jannatga ketdi. Iso shogirdlarining ko'z o'ngida yuqoriga bulutlar bilan ko'tarildi. O'shandan beri masihiylar har doim uning sizlarni yana kelib o'zim bilan olib ketaman degan va'dasini yodda tutishadi. Iso qaytganida nogahon hech kim kutmagan paytda qaytishini aytdi. Lekin uning qaytishidan oldin o'lgan masihiylar to'g'ridan-to'g'ri Iso bilan birga bo'lishadi. Tanadan judo bo'lib, Xudovand bilan birga bo'lishadi. Vahiy muqaddas kitobning eng oxirgi kitobi hisoblanadi. U yerda jannatning chiroyliligi tasvirlangan. Eng ajoyib narsa shuki, jannat Xudoning uyi bo'lib, o'ziga xos ajoyib qilib yaratilgan. Xudovand hamma joyda, lekin uning taxti jannatda. Farishtalar Xudoni samoda olqishlab kuylashadi. Shuningdek, Isoni bilgan hamma o'lgan odamlar ham Xudoni jannatda olqishlashadi. Ular Xudoga ajoyib chiroyli qo'shiqlarni kuylab, uni maqtashadi. Qo'shiqning so'zlari quyidagicha: Sen maqtashga loyiqsan, chunki sen bizni o'z qoning bilan barcha qabilalar ichidan qutqarding va bizni ruhoniylar qilib yaratding. Injilning eng oxirgi sahifalarida jannatni buyuk Isroil deb tasvirlangan. U juda katta, billurday tiniq, tashqaridan baland devorlar, qimmatbaho toshlar bilan o'ralgan. Devorning asoslari marvarid toshlardan yasalgan. Jannatning har bir eshigi qimmatbaho marvariddan yasalgan. Bu marvarid eshiklari hech qachon yopilmaydi. Keling, u yerga kirib bir nazar solamiz. Voy bo'y, jannatning ichi naqadar chiroyli. Shahar toza tillodan yasalgan. Xuddi tiniq shishaga o'xshaydi. Jannatning yerlari hatto tillodan qilingan. Chiroyli. Daryodan oqayotgan tiniq hayot suvi Xudoning taxtidan oqadi. Daryoning ikki tomonida ham Eden bog'ida topilgan hayot daraxti bor. Bu daraxt o'zgacha. Unda 12 xilgacha mevalar o'sadi. Bu daraxt har oyda turli xil mevalarni yetishtiradi. Daraxtning yaproqlari turli xil xalqlarga shifo beradi. Jannatda na quyosh bor, na oy bor. Xudoning sharafi u yerni o'zining ajoyib nuri bilan yoritadi. U yerda hech qachon kech bo'lmaydi. Hatto jannatdagi hayvonlar boshqacha. Ularning barisi qo'lga o'rgatilgan va do'stona. Bo'rilar va qo'zilar birgalikda o'tlashadi. Hatto kuchli sherlar, ho'kizlar bilan bir joyda oziqlanishadi. Xudo, ular mening buyuk Sion tog'imda shikastlanishmaydi va o'ldirishmaydi, deydi.
biz atrofga qarasak, jannatda ko'p narsalar bo'lmaydi. Masalan, g'azablanish, yomon so'zlar hech qachon eshitilmaydi. Hech kim bir-biri bilan urushmaydi va xudbinlik qilmaydi. Eshiklar qulflanmaydi, chunki jannatda o'g'rilar bo'lmaydi. U yerda yolg'onchilar, qotillar, buzg'unchilar yoki yovuz odamlar bo'lmaydi. Jannatda hech qanday gunoh bo'lmaydi. Jannatda yig'i, oh-vohlar bo'lmaydi. Ba'zan xudoning odamlari bu hayotda azoblardan yig'lashadi. Jannatda esa xudo har bir ko'z yoshni artib tashlaydi. U yerda o'lim bo'lmaydi. Xudoning odamlari abadiy xudo bilan yashaydilar. U yerda na qayg'u, na ko'z yosh, na istirob bo'ladi. Na kasallik, na ajralish, na dafn marosimi bo'ladi. Barcha odamlar xudo bilan xursandchilik qilishadi. Eng yaxshisi jannat Isoga xaloskorim deb ishongan bolalar, o'g'illar va qizlar va katta yoshdagilar uchun bo'ladi. Jannatda qo'zining hayot kitobi deb nomlangan kitob bor. Bu kitobda odamlarning ismlari yozilgan. Siz bilasizmi, u yerda kimning ismlari yozilgan? Isoga iymon keltirgan barcha odamlarning ismlari yozilgan. Sizning ismingiz u yerda yozilganmi? Injilda odamlarni jannatga taklif qilayotgan Xudoning ajoyib so'zlari yozilgan. Muqaddas ruh keling. Bu so'zni eshitayotganlar keling. Chanqaganlar keling. Barcha xalqlar keling va hayot suvini tekin iching. Jannat Xudoning go'zal uyi. Hikoya Xudo kalomi Injildan olingan. Yuhanno 14:2 Korinfliklarga 5 Vahiy 4:21-22. Kaloming ochilib qolganda ziyo ochar. Zabur 119:130. Xudo biz ko'p yomonliklar qilganimizni biladi va u bu yomonliklarni gunoh deb atadi. Gunohning evazi o'lim. Xudo olamni shunchalik sevdiki, o'zining yagona o'g'lini berdi va u bizning gunohlarimiz uchun xochda o'ldi. U tirilib yana osmonga ko'tarildi. Endi Xudo bizni gunohlarimizni Iso tufayli kechira oladi. Agar siz gunohlaringizdan ozod bo'lishni istasangiz, Xudoga shunday deb ayting. Mehribon Xudo, men Iso mening gunohlarim uchun o'lganiga ishonaman. Iltimos, mening hayotimga kel va mening gunohlarimni kechir. Men yangi hayot bilan yashashim uchun va sen bilan abadiy bo'lishim uchun menga yordam bergin. Men sening farzanding bo'lishimga yordam ber. Muqaddas kalomni o'qib, Xudo bilan har kuni suhbatlashing.